Aqlli bo'lib yashamang. Ozgina o'zingizni jinnilikka solib oling. Aqllilar ko'payib ketgan. Shundan asrasin. Sabiy Sheroziy shunday dedi. Bir bemorga yig'lab chiqqan bir odam, tavba, erta tongda o'lib qoldi. Boyagi bemor esa sog'ayib ketdi. Qanchalar zo'r chopqir ot yarim yo'lda jon taslim etdi. Qattagidir cho'loq eshaklar esa manziliga yetdi. Shundan asrasin. Yuzga upa surmasdan to'lin bo'ldi Zibojon. 18ga kirmasdan kelin bo'ldi Zibojon. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. Men nima g'am nima dey, olov edik, sho'x edik, Zibo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Eski maktab alvido, xonalari tor edi, o'rtamizda bir xudo, bir siyohbon bor edi. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. Millat ishing albatta, so'ramadim ko'nglini, 10 yil o'qib bir marta ishlolmadim qo'lini. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. Bugun borib onajon yaxshi ko'raman. Bugun borib otajon yaxshi ko'raman. Ertaga kech. Xotin yo'lingda, Xudo bersa farzand belingda. Kerak bo'lsa dushman yo'lingda. Onamiz bor, dunyo xursand. Hammamizni onamizni ham Makka va Madinalarda ko'rish barchamizga ham nasib etsin. Yolg'iz sizga yoqar edim, yoqolmayman. Bola bo'lib bag'ringizga chopolmayman. Endi sizni axtarib ham topolmasman. Onam mening jannatim, onam mening. Yolg'iz sizga yoqar edim, yoqolmayman. Bola bo'lib bag'ringizga chopolmayman. Endi sizni axtarib ham topolmasman. Onam mening jannatim, onam mening. Sizsiz bosgan qadamlarim minnat ekan, bozor dunyo deganlari.